Mana shu uyda olgan odamga mana shu soy bo'yi bo'lishiga qarang, soyda qarang. Soy bor, sut bor, behi bor. Bitta tapchani qo'yib olsangiz, cho'tki joy ekanda, bozorga o'rish kerak. Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bugungi manzil Farg'ona shahar, aeroport, Charxpalida hamma biladi, parvoz maktabida hamma biladi. Shu mahallada 6 sotik 7 xona uy sotilyapti. Akalar, uyda holati yaxshi, yomon emas, o'rta holat. Balki yerda puliga uy olasiz. Xohlang uyda yashim, nima qilib xohlang buzib tashlab, qaytadan soling. Bu yerlarda yerda narxini o'zing bilasizlar yaxshi. Tavsiya qilaman, ko'rib, yakti bo'lsangiz aka. Maktab bor, bog'cha bor, klinika bor, avtosalon bor, mo'yka bor, hammasi bor. Yani nima kerak? Faqat yashash kerak. Video ko'ramiz, like bo'lsa obuna bo'lamiz. Qani ketdik. Xo'p, bismillah. Mijozlarimiz kirish mana kirganimizda uyimiz katta hovli. Endi bu hovli oldinja gullab yashnagan, hozir bataq odam yashamaydi, necha yildan beri bat uy odam yotibdi. Buni olib bir qator yoki remont qilasiz yoki yashaysiz. Puli arziydi, puliga arziydigan joyi mana. Darvozaxona tayyorlashga tevalari TVPlangan, oshxona, xona bor, basseyn bor. Uyga kiramiz, keyin anglashamiz. Romlar taxta ekan, hurmatli mijozlar. Bismillah, sekin chiqamiz, tevaga chiqdik. Xo'p, chap qo'lda bitta xona bor mana. Qarang. Xona yaxshi. Uyimiz pishig'ish deyapti uy egasi. Tayyor qilingan. Tevalari TVP, romlar taxta. Endi bu oshxona. Galdanskiy pechkami, italyanskiy pechkami bor ekan. Biz chiqib ketamiz. Katta sahnasi, o'tirish uchun ayvon bor, podval bor. Xo'p, basseyn bor, cho'mlamansiz. Svet, suv, gazdan vashi muammo yo'q, joy zo'r. Shoptoli bor, to'g'ri 2 xona bor, bu tomonda xona bor. Baqa kiramiz, keyin baqa kiramiz, ketdik. Roma akva qilingan uyimiz pishig'ishda deyapti. Uyda egasi pishig'ishda bo'lgan uy ham bor ekan, xomushda bo'lgan uy ham bor ekan. Bismillah, kiramiz. Bu yo'lak, hurmatli mijozlarimiz. Yo'lak, va endi hojatxona. Arison bor, Roma akva qilingan. Mana. Endi bunisi kattagina mehmonxona, katta xona, mana deb odam yashamagan, chirillab yotibdi, ikkita rol tashqariga qaragan. Buni olasiz, bir qadar remont qilasiz, hurmatli mijozlar. Xo'p, yuramiz. Bu tomon uzun koridor. Bunaqa uyda hamma yaxshi biladi, qanaqa qilib qurilganligini. Uy mustahkam, TVP, devor emisi, tevar mana. Yo paleta, yo albasta chaplanganmi? Italyanskiy pechka. Xonacha va yana xona. Xohlang buni bizib turib, mayda shunday bo'lib olsa, mayda o'zi katta xona bo'ladi. Mayda eshik qo'yib qo'ysa, bag'da xona bo'ladi, cho'tki bo'ladi. Xo'p. Hojatxona, bitta xona, 2 ta xona bor ekan bu tomonda. 4 ta xona. Bu tomonda xona bor mana. Svet, suv, gaz kanalizasiya bor. Endi qarang. Katta xona tayyor qilingan, do'ybat deyarli yangi remont qilingan. Baqa mana. Attachetmi yo travertini qo'yishdi uydagilar. Holat shu mana, hurmatli mijozlar, Farg'ona shahar, aeroport Charxpalida oldida 6,5 6 sotik bo'lsa kerak, uy sotilyapti. Uzumi. Xo'p, endi bat uzun razdivalka, hammom, parnoy remont qilasiz. Xo'p, konditsioner bor ekan. Qaramaslar, bardaga qaramaslar. Bu yerda xonacha bor ekan. Hojatxona, yo'lak. Buni eng qiziq tomoni mana. Kalitka bor, qarang. Maytga yozda so'ri qo'yib olsangiz, o'rta yarimga mazza joy ekan mana. Tut bor, behi bor, olma bor, oilada mana katta ahol o'tgan. Qarang, ikkala joy. Aeroport Charxpalida oldida, parvoz maktabi oldida 6 sotik 7 xonali hovli sotilyapti. Narxini $75,000 deyapti. Ozmas kamroq pastga nomini qo'yaman, baraka.